Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Men sizlarga 700 dollarga to'yga xizmatga borgan bitta ansamblni hozir haqiqiy ashula aytishini qo'yib beraman. Sizlar eshitasizlar. O'zinglar baho berasizlar. Ko'pchilik bilmaydi shuni. Bilmaydida, hozir shu san'at shunaqa darajaga tushib ketdiki, shunchalik odamni kulgisi ham keladi, bir yig'lagisi ham keladi, to'g'risi. Eshitinglar, qaranglar mana. Oyna, oyna. Malak masafat, san, Mana ko'ryapsizlar, qanaqa ashula chiqyapti bu yerda. Ozodbek Nazarbekov, shularga sal e'tibor berib qo'ying. Bu san'at qayoqqa qarab ketyapti? Shularni bir yo'lini bir topinglar, bo'lmasa biz topib beraylik, yordam beraylik, bir fikr qilaylik. Ha, bu san'atkor san'atkorligini qilsin. Bu kim bo'lsa, bu san'at buzilib ketyapti-yu. Hamma aynib aytadigan, hamma o'zini ishini qilsin. To'g'ri aytsin. Uni ham o'zini maktabi bor, shu maktabiga borib o'rgansin, gap bo'lishi mumkin emas unga. Ha, biz ham yo'l ko'rsataylik, yo'l yo'riq. Masalan, shogirdlar bo'lsa, unga qo'limizdan kelganicha yordam beramiz. Faqat endi sal haligi to'yga aytayotganlar sal tekshirib aytinglar, kim aytayotganinglarni bilinglar. U yoqda birovni plyusini qo'yib olib, xohlagan narsasini aytyapti, o'zi asli ovozi mana ko'ryapsizlar. Mikrofonni o'chirmagan. Bu yoqda endi pultda yozilgan bu narsa. Sizlarga bilinmaydida, shunaqa qilib boyag'ida haqiqiy chiqayotgan ovozi shu. E'tibor beringlar, iltimos. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.